Хабарингиз бор коронавирус пандемиясыге каршы самарали курашыш, окыбатларны бартараф этиш максатыда амалге ашырылыйоткан ишлар юзасыдан хакимликлер, турли ташкилот ва идоралар матбуот хизматлары томонидан аҳолиге өз вақтида заруриy маълумотлар берип борилмоқда. Joriy yilning 30-iyun sanasida Sariosiyo tuman hokimi koronavirus pandemiyasining iqtisodiy tarmoqlarga salbiy ta'sirini yumshatish, aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash borasida qilingan va qilinishi lozim bo'lgan vazifalar ijrosi yuzasidan brifing o'tkazdi. Unda tumandagi sektor rahbarlari, xalq qabulxonasi tuman bo'limi mudiri hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Assalomu alaykum brifing ishtirokchilari. Koronavirus pandemiyasi davrida hech bir inson, hech bir oila davlatimiz va jamiyatimiz e'tibori va g'amxo'rligidan chetda qolmasligi kerak degan ustuvor g'oya asosida ishlar tashkil etilib, iqtisodiy kompleks tashkilotlari, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi va mahalla fuqarolar yig'inlari bilan birgalikda tumandagi 48400 ta oilalar o'rganib chiqildi. O'tkazilgan o'rganish natijasida 2759 ta oilalar koronavirus pandemiyasi davrida ko'makka muhtoj, ehtiyojmand oilalar ekanligi aniqlandi. Mazkur oilalarning a'zolari soni 12307 nafarni tashkil etadi. Shundan kambag'al oilalar soni 565 ta. Oila a'zolari soni 2743 nafar. Ish joyiga muhtojlar soni 2194 ta. Oilalar a'zolari soni 9594 nafarni tashkil etmoqda. O'tgan davr mobaynida jami 879 ta kambag'al oilalarga tumandagi 60 ta saxovatpesha tadbirkorlarimiz tomonidan 432,600,000 so'mlik oziq-ovqat, moliyaviy yordam va dori-darmon ko'rinishida yordamlar ko'rsatildi. Kelgusida ham aholini qo'llab-quvvatlash bo'yicha bu boradagi ishlar davom ettirilmoqda. Binobarin, mana shunday sinovli kunlarda bir-birimizga g'amxo'r, mehr-oqibatli, ahil-inoq va tirgak bo'lishimiz insoniylikning eng oliy namunasidir. Shu asosda tumanda ham talaygina ishlar amalga oshirilmoqda. Brifing davomida ushbu holatlar yuzasidan ham ma'lumotlar berildi. Shuningdek, muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan tashkil etilgan saxovat va ko'mak jamg'armasiga tumanimizdagi saxovatpesha insonlar tomonidan 379 million so'mlik homiylik mablag'lari kelib tushdi. Jamg'arma mablag'lari hisobidan ehtiyojmand kam ta'minlangan oilalarga quyidagi yordamlar ko'rsatildi. Jumladan 25 ta oilaga 8,600,000 so'mlik dori-darmon, 51,100,000 so'mlik chorva mollari va oziq-ovqatlari berildi. Bugungi kunda saxovat va ko'mak jamg'armasi 319,300,000 so'm qoldiq mablag' mavjud bo'lib, homiylik mablag'larini kelib tushishi davom etmoqda. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimizning koronavirus pandemiyasi davrida aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha 2020 yil 18 maydagi farmonlari asosida nafaqa oluvchilar sonini 2 marta 10%dan 20%ga oshirildi. Jami ijtimoiy nafaqa oluvchilar 5406 nafardan 6160 nafarga yetkazildi. Yana bir muhim masala, koronavirus pandemiyasi davrida aholini qo'llab-quvvatlash hamda kambag'allikdan chiqarish va bandligini ta'minlash bo'yicha o'rganish natijasida aniqlangan ehtiyojmand oilalar temir daftarga kiritilgan bo'lib, yil yakuniga qadar mazkur oilalarni temir daftardan chiqarish asosiy maqsad qilib olingan. Bu bo'yicha ehtiyojmand va kam ta'minlangan oilalarni doimiy ish joyi va yetarli daromad bilan ta'minlash orqali kambag'allikdan chiqarish choralari ko'rilmoqda. Temir daftarga tushgan 2759 nafar fuqarolardan bugungi kunda 2349 nafari, ya'ni 85% bandligi ta'minlandi. Jumladan 876 nafari jamoat ishlariga, 404 nafari korxona va tashkilotlarga, 200 nafar kooperativlarga, 478 nafar fermer xo'jaliklariga, 391 nafari shaxsiy tomorqada o'z-o'zini bandligi ta'minlandi. Brifing davomida tumanda 1594 ta tadbirkorlar subyektlari koronavirus pandemiyasi sababli faoliyati vaqtincha to'xtatilganligi, natijada 8078 ta fuqarolar vaqtincha ishsiz qolganligi, iqtisodiyotni barqarorligini, byudjet tushumlarini va aholi bandligini ta'minlash yuzasidan faoliyati to'xtatilgan subyektlarning faoliyatini tiklash masalasi xalq deputatlari tuman kengashi ishlarda muhokama etilib, karantin talablaridan kelib chiqqan holda tiklash choralari ko'rilayotganligi haqida ma'lumot berildi.